Ham bo'lib turibdi, Nasim aka avjidalar. Bu kishi nima olgani keldingiz, aka? Televizor. Televizor. Qochinchi, Nasim aka? Xo'p, shu televizorni bu kishi ko'ribdilar. Shuni naqdga 100 mingga beraverasizmi? Yo'q, 200 ming. 200 ming kami bor. Ha. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib narxini, kelishgan narxi. Siz ozon purishsiz, aka, mana пылесос larni ham, aka, qulayroq qiling. Biz mana misol mana ularimiz mana 250 ming narxi aytib 200 mingda. Qarang, 180 mingdan. Biz obuna bo'lgan bo'lsa. Yo'q, obuna o'zi 20 ming, qo'lida. aka, xudo bilsin, 180 ming qilib berasiz. Mana ularimiz регулировка li Samsung корейский 250 ga qilib beramiz oxiri. 230 ana bor baraka. Yo'q, 280 ming narxi aytibman. Yo'q, sizni ozon purish deb tanishtirganman. Xohlasa ozon. Ha, mana ularimiz bu stakanli. Samsung. Ha, stakanli 250 ming. 250 ming. Ha, Buchi mana 300 ming. 300 ming. Aka, juda ko'p kishi aytdiki, bular ishlamaydi. Uyoqqa borgandan keyin bir oydan keyin usta so'rash kerak, istash kerak debdi. Yo'q, Unaqa yo'q, emasmi? kafolati bor, behijob. Garantiya qancha? Garantiya 2 oymi? misol bir oy ichida ayb bo'lsa ta'minlab berib, bir hafta ichida shuni almashtirib berib ketadi. Almashtirib beradi. Behijob. Endi ishlatishga ham bog'liq. Ha, buni ishlatishga bor. Do motorlar zo't. Ha, e'tibor berishmasa mushuvidan tortib kirib ketaveradi. Yaxshi. Gap yo'q. Buni puli Uka, bu 250 ming. 250 ming. Bunisichi? Mana 350 ming. Регулировка li LG stakanli mana. Toza ekan, shuni 300 ga bonus qilib yuboraylik, aka, xalq uchun. 300 ga bonus qilamiz. Mana. Mana nari akula, черный akula. Mana depo, uka, bu ham 230 ga qilib beradi. 800 ga qilib yuboraylik. Yo'q, 200 ga. Yangi holatda. Yangi holatda. Rusga zo'r, Bundan tashqari Rossiyaga. televizor, mana Mana, pechlarimiz pechlar bor. Ular nechi pul? Bular, uka, 250 ming. 250 ming so'm. Ha, mana ular ham 250 ming, 200 mingdan. Ana 200 mingdan tanlab Ha, olishadi. mana 200 mingdan zo'r ishlab. Kelib olib ketaverasizlar. Ha, mana ularimiz 300, 400 metr, 300 eng kattasi 42 talik. 42 talik. Ha, микроволновка larimiz bor mana. Kelishadi, Ha, ko'rib mana ketishadi. mikrolavkalar. Bular qanchadan, aka? Bular 300 mingdan 280 qilib berasiz. Hot dog qiladi. Ha, hot dog. Bo'ldi. Telefon raqam? 90lik 261 90lik 1051 90lik 261 1051. 1051. Manzil Yeshil bozori. Yeshil bozori. 5 5 mikrorayon. Ha. Joyimiz tayin, kafolati bu.